Assalomu alaykum, hurmatli talabalar! Men Hakimova Sevara Hamzayevna, Denon tadbirkorlik va pedagogika instituti biologiya va qishloq xo'jalik mahsulotlari texnologiyalari kafedrasi stajyor o'qituvchisi. Bugungi mavzumiz gistologiya faniga oid birinchi mavzu bo'lib, gistologiya va embriologiya faniga kirish deb nomlanadi. Gistologiya haqida umumiy tushuncha. Gistologiya hayvon va odam organizmidagi to'qimalarni o'rganuvchi morfologik fan. Bu fan to'qimalarning tuzilishi, rivojlanishi, faoliyati va evolyutsiyasini o'rganadi. Umumiy gistologiya to'qimalar tuzilishining umumiy qonuniyatlari va tarixini o'rgansa, xususiy gistologiya organlarning mikroskopik tuzilishini o'rganadi. Gistologiya boshqa fanlar bilan antropologiya, anatomiya, embriologiya va sitologiya bilan uzviy bog'langan fan hisoblanadi. Gistologiyaning yo'nalishlarini ko'rib chiqamiz. Birinchisi gistoximiya. Bu to'qimalarning kimyoviy xossalarini va moddalarning taqsimlanishini o'rganadi. Ikkinchisi gistofiziologiya. To'qimalarning mikroskopik tuzilishi va ularning funksional bog'liqligini tadqiq qiladi. Uchinchisi qiyosiy gistologiya. Hayvon to'qimalarini qiyosiy va evolyutsion jihatdan o'rganadi. To'rtinchisi eksperimental gistologiya. Eksperimentlar orqali to'qimalardagi o'zgarishlarni tahlil qiladi. Beshinchisi tasviriy gistologiya. To'qimalarni tasvirlash usuliga asoslangan. Oltinchisi evolyutsion gistologiya. To'qimalarning filogenez jarayonidagi rivojlanishini o'rganadi. Yettinchisi ekologik gistologiya. Atrof-muhit ta'siri va moslashuv jarayonlarini tadqiq qiladi. Vazifalariga keladigan bo'lsak, to'qimalarning strukturasi, funksiyasi va rivojlanish qonuniyatlarini aniqlash bu gistologiyaning asosiy vazifalaridan hisoblanadi. Ikkinchidan, ekologik sharoit va yoshga bog'liq gistologik o'zgarishlarni tadqiq qilish. Uchinchisi, nerv, endokrin va immun tizimlarining hujayralar rivojlanishidagi rolini aniqlash. To'rtinchidan, turli omillar ta'siriga hujayra va to'qimalarning moslashuv jarayonlarini o'rganish. Va beshinchidan, to'qimalarning differensialanishi va regeneratsiya qonuniyatlarini tushunish hisoblanadi. Gistologiyaning amaliy ahamiyati shundan iboratki, u meditsina, biologiya, veterinariya va qishloq xo'jaligi sohalari bilan bog'liq fan. Kasalliklarni gistologik tekshiruvi diagnostika va davolashda yordam beradi. To'qimalarning moslashuv va regeneratsiya qonuniyatlarini o'rganish yangi davolash usullarini yaratishda muhim ahamiyatga ega. Gistologik tadqiqot usullari. Birinchisi bu mikroskopik tadqiqotlar, qorong'u maydonli mikroskopiya, fazali kontrast mikroskopiya, interferentsion mikroskopiya, luminessent mikroskopiya va elektron mikroskopiya usullari bu tadqiqot usullarining asosiylari hisoblanadi. Gistoximiyaviy tadqiqotlar. Gistoximiyaviy tadqiqotlar hujayra va to'qimalarning kimyoviy tarkibini, moddalarning taqsimoti va funksiyasini aniqlash uchun ishlatiladi. Ushbu tadqiqotlar hujayralarning molekulyar tarkibini va ularning hayot faoliyatidagi rolini aniqlashda katta ahamiyatga ega. Buni ikkita usul bilan tasvirlash mumkin: sifatiy va miqdoriy usullar. Xo'p, sifatiy usullar yordamida to'qima va hujayralardagi kimyoviy moddalarning taqsimoti o'rganiladi. Ushbu usulda moddaning miqdorini emas, balki uning mavjudligini va to'qima bo'ylab qanday tarqalganligini aniqlash maqsadga muvofiq. Miqdoriy usullar yordamida esa to'qima yoki hujayralardagi muayyan kimyoviy element yoki birikmaning miqdorini aniqlash uchun ishlatiladi. Bu usullar laboratoriya sharoitida zamonaviy uskunalar yordamida amalga oshiriladi. Radioavtografiya usuli. Radioavtografiya bu radioaktiv moddalar yordamida hujayra va to'qimalardagi moddalar almashinuvini o'rganish usulidir. Bu usul yordamida moddalarning hujayradagi harakatlanishi va taqsimlanishi kuzatiladi. Uning ikkita asosiy yo'nalishlari bor. Demak, tamoyillari haqida aytib o'tadigan bo'lsak, radioaktiv izotoplar, masalan, vodorod 3, uglerodni 14 izotoplari yordamida belgilanadigan moddalar to'qimaga yuboriladi. Belgilangan modda hujayrada yoki to'qimada qanday harakatlanayotganligini aniqlash uchun maxsus rentgen tasvir, ya'ni avtograf olinadi. Bu usul moddalarning almashinuvi yoki sintetik jarayonlarni aniqlash uchun ishlatiladi. Uning qo'llanilish sohalari DNK sintezini o'rganish, masalan, vodorod 3 timidin orqali replikatsiyani kuzatish, metabolizm tadqiqotlari, radioaktiv izotop yordamida energiya almashinuvini o'rganishga katta yordam beradi. Maxsus eksperimental usullar. Bu usullar yordamida hujayra va to'qimalarning tuzilishi, funksiyasi va ular bilan bog'liq jarayonlar aniqroq o'rganiladi. Bu usullar odatda zamonaviy texnologiyalar va murakkab kimyoviy yoki immunologik reaksiyalarni o'z ichiga oladi. Asosiy tamoyillari immunologik usullar: antigen va antitela reaksiyasi orqali hujayra tarkibini o'rganish, masalan, immunofluoressent usul. Kimyoviy tahlillar: bularga fermentlar yoki substratlarning funksional o'zgarishini o'rganish kiradi. Uchinchisi, elektron mikroskopiya bilan birgalikda hujayra organellalarini yanada aniqroq o'rganish. Qo'llanilish sohalariga keladigan bo'lsak, bu saraton hujayralarining strukturaviy o'zgarishlarini aniqlashda, virus yoki bakteriyalarni diagnostikasida va to'qimalardagi patologik jarayonlarni o'rganishda qo'llaniladi. Embrional rivojlanishning tadqiqotlari va evolyutsiya bilan bog'liqligi. Qadimgi olimlar Aristotel, Gippokrat embrional rivojlanish haqida tasavvurga ega bo'lsa-da, 17 asrda Uilyam Garvey va Marchello Malpighi embrion tuzilishini batafsil o'rgana boshladi. Malpighi preformizm nazariyasini ilgari surib, organlar rivojlanishini jarayonni miqdoriy o'zgarishlar bilan izohladi. Bu dastlabki ma'lumotlar hisoblanadi. Preformizm va epigenez qarashlar esa organlar embrionda oldindan mavjud bo'lib, faqat kattalashadi. Epigenez nazariyasiga ko'ra, Kaspar Volf tomonidan rivojlantirilgan ushbu nazariya organlarning yangidan shakllanishini ilgari surdi. Volf rivojlanish jarayonida organlar bir jinsli massadan paydo bo'lishini ko'rsatdi, lekin bu jarayonni sababchi kuchlarni tushuntirishda muvaffaqiyatsiz bo'ldi. Karl Berning hissasi. Karl Ber sut emizuvchilar va inson tuxum hujayrasini kashf etdi. Embrion rivojlanishida organlar strukturasini murakkablashishini tasdiqladi. Hayvon embrionlarining bir-biriga o'xshashligini qayd qilib, evolyutsiya nazariyasiga yo'l ochib berdi. Darvinni evolyutsion rivojlanishda o'z hissasini qo'shgan bilamiz. Demak, Darvin va evolyutsiya embriologiya sohasida Darvin embrionlarning o'xshashligini hayvonlar kelib chiqishining umumiy dalillari sifatida ko'rsatib bergan olim hisoblanadi. Myuller va Gekkel biogenez qonunini ishlab chiqib, organizm ontogenezda filogenezning qisqacha takrorlanishi degan g'oyani ilgari surdilar. Solishtirma embriologiya sohasidagi yutuqlar haqida gapiradigan bo'lsak, Kovalevskiy, Ilya Ilich Mechnikov embrion rivojlanishidagi qatlamlarning paydo bo'lishi hayvonlar kelib chiqishining bir xil ekanligini tasdiqlaydi. Gekkelning biogenez qonuni organlarning evolyutsion kelib chiqishini o'rganishda asosiy tamoyil bo'ldi, biroq keyinchalik cheklovlar aniqlangan. E'tiboringiz uchun rahmat.